Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidullosha. Bugungi videomiz Andijon viloyati Shahrixon tuman Hollandbek cho'cha mahal bozoridan bu videomizda qo'ylar narxlarini so'rab o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga seshanba, sanamiz 20 dekabr 2022-yil. Telegramda ham kanalimiz bor, chorva narxlari deb yozilgan chiqadi. Olmoqchi bo'lgan, sotmoqchi bo'lganlar o'tib obuna bo'lib qo'ysalar yaxshi mollar qo'yilar. Chiqyapti, qanaqasan boshladi. Topolmaganga kommentariya sizga tashlab qo'yamiz. Sotildi nimaga? Respublika kirdi shu. Yo'q, hali qilmagan. Sotilsa ham bo'lgan, yo'q. Shu kelar savdosi bo'lyapti. Endi qiziqishyapti. Hattoy qo'ylarimiz hozir optimaga savdosi bo'lyapti. Bu yerda hozir 7 ta ekan. 1.5 milliondan qo'y suyiga savdosi bo'lyapti. Sotilgan yo'q. Menimcha Qirg'izistondan kelgan shekilli bu qo'ylar. Traskalari bor, endi bo'lsa bor deb. Hammasi qo'chqa. Badis. Ikson bobi. Mana o'sha bo'lsa bo'lar ekan. Ikson bobi ham bor ekan. Bitta ikkitasi bor ekan. 1.5 milliondan. 20 kilodan soysa go'sh qilamiz. 20 kilodan go'sht qilamiz, so'ysa. Bo'ladi. Asha atrofda. 20 kilo atrofida yoki oshiroq qilsa kerak. 15 1.5 milliondan savdosi bo'ladi. Nech pul talashyapsizlar, shuni bilib qo'yaylik. O'rtada nech pul bo'lyapti? Yo'q, 1.5dan bermayman. Egalari nech pulda? 0.5dan. 150 dan talashyapti. Navbatdagi qo'chqorlarimiz 21.5 deb cho'lasan savdosi bo'ldi. 25 dan chiqadimi, kam chiqadimi? Kelasimi? Ha, go'sht. Ha, 25 kilo lozim. Atrofda. To'ysa shunaqa go'sht qiladi. 25 kilo atrofida go'sht qiladigan qo'chqorimiz 21.5 dedingmi? 21.5. To'ysa bo'ladi-da qo'chqor semiz ekan. 21.5 da. Ana ularda endi. Bo'lsin, to'ysa bo'ladi ekan semizroq. Bularni hech pulga ham bermadingiz? Buraya kelsa 5.5ga bermaydi. Endi hozir 5 million beradi. Kertablanda 5.5 bo'lgan, ha? Kertablanda 5 million 5.5 savdosi bo'lgan, hozir 5 million bo'lyapti. Mo'sayimizroq ekan. 30 kilo go'sht qilamiz? Oshiroq. 30 kilodan oshiroq go'sht qiladi deyapti. Qo'chqorimiz. To'ysa. Nech pulidan bermadi shular? Bular 5 bo'ldi savdosi. Jupi. 2.5 milliondan savdosi bo'lgan, lekin mo'sayimiz ekan. Mana mo'sayimiz ekan. Mo'sayimiz ekan. 30 kilodan oshiq qiladi. Ha, 30 kilodan oshiq o'xshayapti. Yaxshi qo'chqor. Ko'p ko'p. Men ham xolismanu, lekin o'xshayapti ko'pga. 5 million savdosi bo'lgan. Endi qo'zi bular. Savdosi bo'lyaptimi bular? Nech pulidan deyapti? Bular aka 5-tasini 3.5dan. Kam bor? Kattaga 4-dan. Shu 5-tasini 3.5dan bahoyatlayapti, katta 2-tasini 4-dan aytlayapti. So'ysa bo'ladi ularda ham. Lekin boqadigan zotdor ham ular, ha? Mana ular chiroqliq ekan. 4-dan. 3-dan kammi, teparoqdanmi ular? Mo'jiza 3-dan. Hisob 3-dan tegadi. Ular 2-tasi 3.5dan tegadi. Hisob chiqadi shunda. Qiziq qalay nomer aytilami? 94-lik. 159. 159. 290. 90-90 yalag'och qo'sildi. Doim shunaqa qo'shqonlar bo'ladi. Qoradagilari? Bular ham shakllardan ekan, qiziq qallarga ko'rsatib turamiz bular. Bular oting kichroq shakllar yotiladimi? Chiqib bo'lmaydimi shu qilib? Yo'q. Ko'rib qo'yadi. Semiz, so'ysa ham bo'ladi yoni bobla. Baqadiyon lekin. Ular yoshi chi yoshi? Yoshi 1 yillik qo'yadi. 1 yillik qo'zlar. Qirg'izistondan kelgan. Ha, shaka kiyib qolgan. Shaka kiyib qolgan. Bularda nech pulni sotilyapti ichida? Bular 3.5dan deyamiz, o'tib boramiz. 3-ta 5-ta hisob chiqadi. 3-ta tayyib pasi bo'lmaydimi? Optimiga ham? Mana ular bo'ladi. Optimiga ham bo'lmaydimi bu? Optimiga ham 3-ta deparoqda savdosi bo'ladi. Qiziq qallarni qochib qo'yasizlar, tadilli. Bular 3-ta pastroqda bo'laveradi. Bular 3-ta 1-ta o'tib boradi. Endi bular kilolarni o'rtacha nechi kilolilar bu yerda? Mana 60 atrofida jivoy. Ha, bo'ladi. 70 atrofida. 70 atrofidagilar. Qiziqqanlarga hozir nomerga aloqa qilib qo'yasizlar. Shakllardan ekan. Bitta sizlar qo'shqonlar. Katta qo'shqonlar bo'ladi. Ko'rinib turibdi qo'shqonlar. Nech pulga kirdi shu qo'shqon? 9 ekan. To'y bo'lmaydi ekan, ozg'on ekan. 1 million 900 so'm savdosi bo'lgan. Qo'shqon qo'zi, mesli. Ozg'on lekin to'y bo'lmaydi. Shu yerda savdosi qiziyapti, tushunsak. Atmadi. Sotildimi? Qaysi? Nech pulga kirdi?
19.70. Qoş qaranlar. Hammasi qoş qara bulardi? Hammasi qoş qara. 19.70 dan ketdi. 3ta yo 5ta 10 ta ekanda. 10 ta qoş qar. 1.970.000 dan. 19.700.000 so'm bo'ldi o'rtasi. Quloq qo'zi bo'lsa kerak. Qo'zi yo'q, lekin ular so'ysa bo'ladiganlar ham bor ekan, ekson bo'lib ham. Kilosi 20 kilodan teparoqda go'sht qiladiganlar. Shunaqa, 25 kilodan ham atrofida bo'lsa kerak kattalari. 25 kilo atrofida plus minus qilasizlar hisobni. 1970 dan yaxshi ketdi. Bitta olgan uchun arzon ketdi. Meni qiziqqanlarga zotdor sog'liqlar ham ko'rsatib qo'yamiz. Ular bo'g'ozmi? Hech bilan bermadingiz. Qabaqa qo'yib kelyapsiz. Qaysi birini? 2-10. Necha oli bular? Bularning bolasi. Qisir. Mo'si bolasi, mana shu narsa 54 savdosi bo'lyapti qisir variantdagi. Qo'ylar. Necha oli olib ketdingiz? Tak bermayapsizlarmi, ketaverdingiz. Necha pul berdingiz? Televizorlar o'raman, lekin. Necha pul? 10 ekan. Necha pul berdingiz? 2-10 savdo qilardik. Hamma 53 beradi. Oldinglarga. Bular bo'g'ozim qisir. Bo'g'ozim. Yaqin. Kechkiroq. Kechkiroq bo'g'ozlar. 53 dedizmi? 53. Yo tishlarichi. Tishlar 4 yashar. 4 yashar, 5 yashar qo'ylar. Katta qo'ylar ekan. Qiziqqanlarga nomer aytilmaydimi? Doim bo'lsa aytib qo'yinglar. Yo, nomer yo'q. Yo'mi? Bo'ldi. Bo'ldi. Kimdan ekan bu qo'ylar? Navbatdagi qo'yimiz hozir 21.5 savdo so'layapti shu bo'g'ozimiz bittasini. Shunga 21.5 yaqin bo'g'oz deyapti. 21.5. Yoshi qanaqa ekan? Yoshi nechta bilmaysiz shuni? Beraman. 4 yashar. 4 yashar qo'yimiz 21.5 yaqin bo'g'oz deydi, savdosi bo'layapti. Hammasi bo'g'ozmi bular? Hammasi. Xo'pdimi, yana savdosi bo'ldimi? Endi qiziqqanlarga nomer aytilami? Qiziqqanlarga nomer aytib qo'ying. Bu boshqa yo'q. Vataya qo'ylarimiz endi to'y bo'lib qo'shqonlarimiz 6 million savdosi bo'ldi buni. Nargisichi aka. Nargisichi. Uni sinishmi kim? 2 osi. 2 osi 6 dan. 6 dan kirishdi. Bermadi. Kiloy qo'ymadi. Kiloy qo'ymadi. 120 chiqam. 110 oshiqda to'g'ri. 110 oshiq. 110 dan ham oshiq o'xshayapti mana o'zi. Katta qo'chqa. 6 million. Hech bo'l. 16 million. Bo'ldi aka. Qo'yma qo'chqon qiziqqanlarga 16 milliondan savdosi bo'lgan katta qo'chqonlar. 100dan oshiq endi 120 kilo ham bo'lsa kerak. Qancha? Odam ko'paydi. 93li. 447. 447. 77-30. 77-33 doim bo'lar shunaqa qo'chqonlar. Katta qo'chqonlar. Aloqa chiqarasizlar. To'y bo'lib, ehson bo'lib, endi hamma yoqqa yaravor deb qo'chqonlar, bilishimcha katta qo'chqonlar. Aloqa chiqarasizlar. 3 kilo oshiq. Bulardan nech puldan bermadingiz aka? 4300. Hammasi bir bitta o'rnini sotdi. Qoptim. 4300 dan. Kilosiga 90 dan chiqmaydi. Hech qan 90 dan chiqam kilo. Ko'proqdan. Noshiroq 90 dan oshiqroq qo'chqonlar. 4300 000 so'mdan. Qopti. Ana ular katta ekanda. Ha? Bu 100 ga tortadigan o'xshayaptimi? Bermadiz. 4300 dan kattalar borligi uchun ichida. Shunaqasi bo'lgan. Katta qo'chqonlarga. Siz ham shunaqa katta qo'chqon doim bo'lasiz. Nomer aytib qo'ying qiziqqanlarga, keyinroq kelib kelaman, omoq chiqinglar. 91li. 91li. 349. 80000. 80000 ga aloqa chiqarsizlar. To'y bo'pkan, hamma yoqqa yaraveradi endi bular, to'g'rimi? Doim bo'ladi qo'chqonlar. Voy, yechik qayda ekan? Namanganda. Namanganda. Qiziqqanlar aloqa chiqarsizlar, shunaqa qo'yinglar. Doim bo'ladi akalarda. Lekin semiz. Qo'chqonlarimiz 44 ga xos qildi. Hozirda davolab turibdi. Menimcha semizroq qo'chqon bu ham. 44 kilo. Taxminan go'sht qancha qiladi, o'g'il? Qiziqishga bir so'rab ko'rdingiz. Ushlab yuribsiz. Yo'q, ushlamadim. Ushlamadim. Nechta go'sht qiladi? Kelli kilo go'sht qiladimi? 45 dan oshiroq, 45 dan atrofda. Shunaqa. 50 kilo, 45 kilo atrofida go'sht qiladi. Qo'chqonlarimiz 45 ta oshiroq bo'lishi mumkinmi? Ha, ular. Fotolar namoz. Semiz aka ekanda qo'chqon. Bilyapsiz?
Hamasını 105 milyon kuruş yaptı. Vermediniz. Ne istersin? 30 tasın. Optimum'a sadoası 105 milyon sadoası. Bugün 30 da donası bedahat. Bedahatı ortaçası kilosu ne kilo? Kası 70-75. 70-75 de doğru kuş kalları. Bakma da bunları. Bir sosyal mı? Burada kısı yani. Bol mu? Lekin sosyal bunlar eken. 4,5 milyon. Semiz kuş kalları eken. 4,5'den bu hatılgen kozu mu bunlar? Kozu var. Kaydan ki yani bunlar? Kocuğun koyları. Tacikistan'daki. Tojikistonni qo'ylarga qiziq qallay nomer aytilar o'radi. 91 li. 91 li. 281 281 1999. 1999. Doim olib kelasiz. Bor, bor aka. Doim bo'ladi, aloqa qilasiz. Katta kishiga ham bo'ladi. Bo'ladi. Qiziq qallay aloqa. Yashay Namangan viloyatida. Namanganda. Lekin qo'ylar sog'loq ekan, ko'rasiz. Haqiqatan sifati zo'r. Havasi kelganlarga ham, uncha qiziq qilmagan chiroyli qo'chqorlar ekan. Hozimiz xodimlar bermaganlaringiz. Ozgina kelishmay turibdi. Ozgina. Nech pul talashyapsiz? Qiziqqan aytib qo'ying shuni. Qanday bo'lsin? Biz 115 deyapmiz. 105 to'lashyapti. 10 million farqlayapti. Hozircha. Nima 3 4 million qoldi. Shunaqa 60 million atrofida bitib qolsa kerak. Qaloq ochib qo'yasizlar qiziqqanlar. Qo'ylar qo'ylar ekan. Qo'ylar soni qo'ylari. Nech pul 3 million don savdosi bo'lyapti donasi. Qo'za ular ha? Ular qo'za hali. Kesharga borgan yo'q. Xudo xolasa bahorga yaqin tushib tuzadi bular. Men taxminan kilosi qancha qiladi? Turishimaga kirishimi. Bu kilosini bilmayman, tri vaznga shu 55 kilo, 60 kilolik qo'ylar. Qani, ko'radi men bilaman. Hop, 60 ni bosib yuboradi bular. 55 kilolik ham. 55 dan oshiq. 55 dan oshiq ham bor. Kilolar keladi. Mana shu o'kamadi bitta. Mana shu ham 55 dan oshiq bo'lishi mumkin. Oshiq. Ya tavakka. 60 million. 60 ta atrofida qo'ylar ekan, ko'rinib turibdi. 3 milliondan savdosi bo'layapti deydi hozir. Tojikistondan keyin qo'zi qo'chqorlar sifati zo'r. Bozorlarda qo'y bozorlarda olib yuringki. Bo'ldi aka. Mol bozorida olmaz. Xo'p aka, olamiz bundan keyin xolos, harakat qilamiz. Yaxshi qo'chqorlardan. Optimiga bo'layaptimi savdosi? Optimiga. Nech pulda? 3 million naqd. Donaga ham 3 million. Hammasini. Ha, 3 million. Tanlab olishga alohida. Tanlashga alohida optimiga 3 milliondan. Hammasi bitta partiya shaklida, sifati ham bir xil. To'g'ri, bitta katta bo'lgan. Qiziqqanlarga nomer aytilaveradimi? 93 li. 673 3939 yalaqasiz sizlar kelardi. Tojikistondan kelishadi doim. Yashay Namanganda kelardik. Aloqa chiqarasizlar. Uzun qo'ylar. Lekin qo'ylar sho'loq ekan, sifati zo'r ekan ular ekan. Toza hisobiga. Sifati zo'r, puli jijak nimadir. Endi pulini kelishlaridi. Pul kelishlaridi.